Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Tunuka Phone ishqibozlari, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, biz yana bir yangi ishlarimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Videoni oxirigacha kuzatinglar, bu ishimizga qancha Tunuka Phone расход qilganmiz и necha puldan qilib berganmiz. Hammasini aytib o'taman. Bizning kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna tugmachasini bosib, like bosib turinglar, do'stlar. Xudo xohlasa, bundan-da bir go'zal ishlarimiz hali oldinda. Xo'p, bu ishimizni Farg'ona viloyati Toshloq tumani Markaz qishlog'ida o'z nihoyasiga yetkazdik. Ko'rib turganlaringdek, bu ishimiz oqqa мокрый qilib, pianino qilib bitkazib berganmiz, do'stlar. Xudo xohlasa, siz azizlarga yoqadi degan umiddamiz. Ikkita kosmos qo'yib berganmiz. Bu kosmosimizni 1 800 000 dan qo'yib bermoqdamiz. Qo'yib berishimiz bilan. Sizlarga yoqdimi, yoqmadimi, albatta o'z fikrlaringni kommentariyada yozib qoldiringlar. Hozirgi kunda 1 kvadrat Tunuka Phone'imizni 130 ming so'mdan barcha расход lar ichida qilib bermoqdamiz. Kimga mana shunday sifatli Tunuka Phone xizmati kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib murojaat qilaverasizlar. Musofirdagi hamyurtdoshlarimizda ekrandagi nomerda WhatsApp, Telegram ishlayapti. Xo'p, ichkari shapkamiz 1.10 ga, uzuni bir tomon 9,5 metr, 10 metrga 14 metrlik bo'lgan shapkamiz. Общий Tunuka Phone расход imiz ichkari shapka, darvozaxona, ko'cha shapkamiz 36 metr, 306 kvadrat tunuka расход qildik, do'stlar. Sizlarga bu fason yoqdimi, yoqmadimi, albatta o'z fikrlaringni kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta sizlarning fikrlaring biz uchun muhim. Xo'p. Bu MDF 1 metri qo'yib berishimiz bilan 60 ming so'mdan qo'yib bermoqdamiz. MDF 130 ming so'mgacha kirmaydi. Kosmosi 1 800 000 dan qo'yib bermoqdamiz. Xudo xohlasa, sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Albatta fikrlaringni kommentariyada yozib qoldirib, like bosib esdan chiqmasin, do'stlar. Xo'p. Ichkari ko'cha shapkamiz ham 70 ga, uzuni 36 metrlik bo'lgan ko'cha shapkamiz pianino fasonda bo'lgan. Xudo xohlasa, o'z nihoyasiga yetkazib, chiroyli qilib bitkazib berdik.